Alta Studio va Method Animation taqdim etadi. Shvashkina Nikola. Ssenariy mualliflari Rene Gosini va Jean-Jacques Sinti. Продюсерлер Натали Альтман, Атон Сумаш, Алексис Вана, Лилиан Эйш, Тарпас Чакраварти. Бастакор Александр Азари. Режиссер Арно Бурон. Чемпион. Қаны бой. Болы қой. Ур. Барекелі. Қойел. Зор болды. Сіз тоғырдан тоғыр еңгіл атлетика чемпионатыны ештіңгіз. Ажойып. Ой, ёто қоныға чечапшыда ойнаймыз ма? Яра ойнайман, хаммаңызны үйтаман. Бопты кеттік. Йоқ, бұна қасы кетмейді. Уй, ічіде мұсабақа өткезіп боларкен ма? Bolalar, ochiq maydonda chempionat o'tkazsak-chi? Ha, to'g'ri, zo'r bo'lardi. O'sha joy ma'qul. Yaxshi bo'ladi. Zo'r. Bizga yana nima kerak bo'lishini bilaman. Qiziq, Nikola nimani o'yladi ekan? Qaranglar, bu dadamning medali. G'olib bo'lganda olgan. Oho, rosa chiroyli ekan. Tillami? Ha, gapim rost. Шоколадтан қымбат. Қарайлар, тайор чопадыген юлек. Нама бойчы мұсабақа ойыштырамыз? Болғы атыш мұсабақасын ойнаймыз. Күтіптірейлер, ойданчы, қазір болғычы алып келемен. Қазір, тез келемен. Jinni misan, bolg'ot sporti yo'q-ku. Rostami? Nega buni oldinroq aytmadinglar? Balki kim uzoqqa sakrash o'ynarmiz. Ha, yana nayza otsak ham bo'ladi. Men boks bo'yicha musobaqaga tushaman. Hozir yengil atletika bo'yicha chempionat bo'lyapti, buni maligini tushunasan bo'lsa. Atletikani yo'q, boksni esa ha. Men eng zo'r sportchiman. Medali menga nasib qiladi. Shunaqami? Buni hali ko'ramiz. Uzunlikka sakrash. Uzunlikka sakrash bo'yicha Nikola g'olib bo'ldi. Nayza otish. Ko'zingga qarab otmaysanmi? Nayza otish bo'yicha Jafruoga olib bo'ldi. Balandlikka sakrash. Bu sport turi bo'yicha ham Jafro g'olib bo'ldi. To'qmoq irg'itish. Bu hisobga o'tmaydi. Bellashuv g'olibi Nikola. Xo'sh, kim oldinda? Hozircha hisoblar teng. Faqat yugurish qoldi. Shunda chempion kimligini bilib olasiz. Yugurish. Tayyorlaning. Diqqat, boshladik.
Voy, buterbrodum. G'alaba! Men chempionman! Mayli, men ketdim. Ovqatlanadigan paytim bo'ldi. Nima bo'lganda ham rosa mazza qilib o'ynadik, to'g'rimi? O'yin tamom, medalni ber dedim, sezmasdan joyiga borib qo'yaman. Nega endi? U meniki, o'zimda qoladi. Yo'q. Agar uni olganimni dadam bilib qolsa, meni jazolaydi. Qaytar. Yo'q, sen yutqazding-ku. O'zing beraman degandingku. To'g'ri, to'g'ri. Odam degan so'zda turish kerak. Nikola, tez yonimga kelchi. Narsalarimga tegdingmi? Medalim qani? Men haligi bilmay yo'qotib qo'ydim. Medalim nega? U birinchi mukofotim edi. Vahima qilmang. Uni darts o'yinidan yutgansiz. Medalni topib bo'lmasa jazolayman. Tinchlaning. Axir Nikola o'siz uchun qadrli ekanini bilmagan. Ishonchim komil, uni albatta topamiz. Uni qayerda yo'qotding? To'g'risi, uni Jafra chempionati yutib oldi. Nima? Gapimni eshitdi Nikola. Balki o'rtog'ing medal bilan boshqa chempionat g'olibini taqdirlashga rozi bo'lar. Shunda men uni yutib olardim. Lekin bu oson emas-da. Jafra juda epchil. Nima qilsang ham, ertaga medalimni qaytar bo'lmasa qattiq chora ko'raman. Salom Jofro. Salom Nikola. Revansh matchiga nima deysan? Qanaqa revansh? Yana bitta musobaqa tashkillashtirish kerak. Foydasi yo'q, medal meniki. To'g'ri, shunchaki uni yutib olmoqchi edim. Lekin sen yutqazib qo'yishdan qo'rqsang kerak. Bekor aytsam, birinchisida yutdim, ikkinchisida ham yutaman. Unda takroran bellashamiz. Sen va men. Xo'sh, qachon? Biz nima qilamiz? Qatnashmaymizmi? Yo'q, ko'rmayapsanmi? Ular duelga tushyapti, xuddi kinodagidek. Lekin bu o'yinda ham yutsam sovg'aga nima olaman? Medal o'zimda-ku. Biron bir o'yinchoqmi? Faqat o'yinchoq emas. Ular menda shundoq ham ko'p. Yutqazsang, bir hafta sumkamni ko'tarib yurasan. Kelishdik. Darsdan so'ng maydonchada uchrashamiz. Ilojim yo'q, bugun ingliz tiliga boraman. Ertagacha kutasan. Ertaga kech bo'ladi. Dadam bugun medalni topib keldi degan. Unda musobaqani shu yerda, ya'ni maktabda tashkil qilish kerak. Nima, sumkangga nayza solib olganmisan? Uzunlikka sakrash. Qo'y, barakalla. Hisobga o'tmaydi. To'sindan foydalanding. Juda hisobga o'tadi-da. Sen nega aralashasan? Qushdagim bor, demak sudyaman. Qo'ysang-chi, sportning xavfini ham bilmaysan. Bilaman. Qoidasi oddiy, sakragan odam yiqilmasligi kerak. Tushundingmi? Yana qanaqa qoida? Hammasini o'zimiz o'ylab topganmiz-ku? Hoy, sudyaga qarshi chiqib bo'lmaydi. Ovozga qo'yamizmi? Kim Nikola yutdi desa qo'lini ko'tarsin. To'qmoq otish. Zo'r otding. Bu nima qilganlaring? Yana bir marta otadigan bo'lsangiz, voy. Voy dad. Ustoz, ustingizdan arz qilaman. Ikkinchi marta otishim kerak, chunki Anyan halol berdi. Yo'q, Anyan otishinga halol bermadi. Men yutdim. Hozir jazolayman-da, kim yutganini izohlab beraman. Bu sizlarga narsalarni ehtiyot qilish kerakligini o'rgatadi, yosh nodonlar. Nima bo'lganda ham men yutdim hisob. Balki, lekin o'yin hali tugamadi. Tanaffusda yana davom ettiramiz. Jim. Faqat yugurish musobaqasi qoldi. Kim darsdan so'ng birinchi bo'lib maktab hovlisiga chiqsa, o'sha g'olib bo'ladi. Ha. Qotir, burchakka. Xo'sh, rozimisizlar?
Yugurish. Bu qanaqa odobsizlik bo'lakay. Yo'lakda yugurish taqiqlanadi. Qani ko'zlarimga tik qarash to'polonchim. Men yutdim, men yutdim, men chempionman. Bu hisobga o'tmaydi. G'iromlik qilyapsan. Bu yo'ni deb orqada qolib ketdim. Qani Nikolas, sumkamni ko'tar. Mana senga sumkang. Jinursin, endi nima bo'ladi? Bizga nima? Shunisi qiziqroq emasmi? Endi Nikola chempion. To'g'ri, g'olibga medal beriladi. Hech qachon. U hech qanaqa chempion emas. Kim chempionligini bilsak bo'ladimi? Ha, janob. U chempion. Mana dada, kechir meni Nikola, qizishib ketibman. Bo'ldi, seni bir hafta urushmayman, va'da beraman. Rahmat dada, siz juda mehribonsiz. Endi xatni deb urushmaysizmi? Xat? Bolalar bilan o'ynagani ketdim. Direktordan xat? Sindirilgan oyna pulini to'lang. Nikola! Film Madaniyat va ma'rifat telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.